Husan mazza qildim. Oxirgi marta buni qil. Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Un bilan oxirgi manzilimiz mana shu joyda o'z yakuniga yetgan. Hasan bitta qiz uchun siqilsanmi? Siqilma, daraxt bitta debsan, 89 ta qiz yo'qolib tushadi-ku. Nima deyirsan? Qanaqa qiz begama kira olmayman. Nimaga? Qazim bor. Hozir biz Husan bilan prankni jinnisini qilamiz. Povur yoniga boramiz. Husan osh soldirib olib ketadi. Men quruq idishni ko'tarib, osh solib bermadingiz-ku deb boraman. Emotsiyalarini bitta ko'ramiz. Videoga like bosish esingizdan chiqmasin. O'xsharmikin? Ketdi. Assalomu alaykum. Qanaqa ovqatlar bor? Hozirda osh sho'ri, qozonko'p. Biz sabogash oshdan 20 minglik so'radim. Mazasi yaxshimi qilib? Qaytarib kelmaymanmi? Bo'shayib ekanmi deb? Hozir menimcha точный prank bo'ladi deb kutishda. Qadrdonlar, hozir biz Sardoba bozorini Shundoqqina yonida san'at kollejini oldida o'zimizda joylari osh sho'rva qozonko'p qiladigan joydamiz. Joylari joy ko'rib turibsizlar, atmosfera zo'r. Sizlar ham bemalol kelib osh qozonko'p, sho'rvalarimizdan tanib olib ketsani bo'ladi. Videoga bitta like bosib, ovqat qayerda yeyish bilmayotgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Bu videoni Sardoba bozorida ishlaydigan, Sardoba bozori atrofida turadigan yaqinlarga yuborib qo'ying. Bu yerdagi ovqatlarimizni narxi ham qulay, ta'minga keladigan bo'lsa, o'zgacha. Hammaga tavsiya qilamiz. Ushbu videoni joydari joydan pastdan ovqat yeb yuradigan yaqinlarga yuborib qo'yamiz. Anas Kompur xizmatingizda 11 dan 2 gacha bemalol kelishinglar mumkin.